Har yili Ramazon ostonasida qalbda umid uyg'onadi. Bu poklanish umididir. Qurum bosgan qalbni yarqiratmoq istagida Mohi Ramazonning yo'lida ko'zlar nigoron. Odam ruhan bu oyda koinotga nur inganini tuyadi. Idrokning anglanmas burchlarida bu nur miltillaydi. Bedorlikka xohish, ochlikka xohish kuchayadi. Robbisi qoshida taslimiyat keltirgan har bir qul anglab-anglamay egasiga yaqinroq bo'lishni, unga qurbat hosil etishni istaydi. Iymonning qalbda mavj urishi yoxud mash'al kabi yana ham yorqinroq porlashiga bir misol bu. Bunday qalbda hamisha ibodatga tashnalik, balki Robbisiga talpinish, unga bo'yin egish, kamida uning himoyasi, afvi, sevgisiga umidvorlik namoyon. Ammo na sajda, na Ramazon shukuhini his etmaydigan, bu narsalarda g'ashlik tuyadigan, ensasi qotadigan nokaslarning qalbi shayton changalida qolaveradi. Ularga chora ko'rish, davo topmoq na payg'ambar, na sahobiyning ixtiyori. Zotan hidoyat Allohdan. Shubhasiz odamzodga daxldorlik iymon bilan, shaytonga maslakdoshlik kufr bilan. Iymon Allohning bandalariga uzatgan qo'li. Arshdan yerga tushirgan arqoni, zulmatni yoritgan nuri. Iymonning to'g'riligi shubha va gumondan, shirk va og'ishdan yiroq bo'lishi Allohga taslimiyatning asos sharti. Robbisining jaloliyati, azamati, marhamati va muhabbatini his etmoq to'g'ri iymon ila erishiladigan darajalardir. Robbimiz, iymonimizni to'g'ri qil. Bizni shubha va shirkdan omon saqla. Huzuringa iymon ila borishimizni nasib et.